Salom alaykum, hurmatli kanalim obunachilari va nemis tilini o'rganuvchilar. Mana bugun sizlar bilan biz yana bir yangi juda muhim mavzuni boshlaymiz. Bu mavzuni ismi transitive und intransitive verben, ya'ni o'zbek tiliga o'timli va o'timsiz fe'llar. Bu fe'llarni unda siz bilan birga qarab chiqamiz. Unda bo'lmasam ketdik, yangi mavzumuzni boshlaymiz. Mana hurmatli nemis tilini o'rganuvchilar, men doskamizga transitive und intransitive verben, ya'ni o'timli va o'timsiz fe'llarni ajratib yozib qo'ydim. Chap tomonda o'timli fe'llar, o'timli fe'llarni ustiga vt qo'yib qo'ydim. Buni hozir sizga tushuntiraman. O'ng tomonimizda o'timsiz fe'llar va bu o'timsiz fe'llarimizni ustiga vi yozib qo'yganman. Bu o'timsiz fe'l. Vt nima degani? Vt verb transitive, vi verb intransitive. Agar siz hozir qo'lingizda turgan lug'atni olib, bizning fe'limiz machen fe'lini qaraydigan bo'lsangiz, machen fe'lidan keyin vt turibdi. Bu fe'l transitive verb, ya'ni o'timli fe'l. Agar siz gehen fe'lini lug'atingizdan izlab topib, uni orqasiga qaraydigan bo'lsangiz, uning orqasida vi turibdi. Ya'ni intransitive verb, o'timsiz fe'l. Bu fe'llar aslida bizga nemis tilida nimaga kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, bu fe'llar biz nemis tilida gaplarni tuzganimizda gaplarimizni fe'l zamonlarida to'g'ri qo'yishda kerak bo'ladi. Bular bizga qachon kerak bo'ladi? O'tgan zamon shakli, ya'ni fe'lning zamon shakli perfect plus kam perfect va bundan tashqari passiv gaplarni tuzganimizda bu o'timli va o'timsiz fe'llar bizga juda kerak bo'ladi. Bu fe'llarni agar biz ajrata olmaydigan bo'lsak, biz gaplarimizni hech qachon to'g'ri tuza olmaymiz. Nimaga deb savol beradigan bo'lsangiz, hali bu temaga kelmadik, lekin men sizlarga nimaga kerak bo'lishini tushuntiradigan bo'lsam, perfect va plus kam perfect fe'lning zamon shakllari haben va zayn fe'li bilan yasaladi. Va haben va zayn fe'lini biz to'g'ri shaklda qo'yishimiz uchun bizga o'timli va o'timsiz fe'lni bilishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun bu fe'lni hozirdan men sizlarga o'rgatmoqchiman. Fe'lning perfect va plus kam perfect zamonlarini boshlashdan oldin. O'timli va o'timsiz fe'llarni biz qanaqa qilib ajratib olamiz desak, asosan o'timsiz fe'llar harakatni bildiradi. Masalan, gehen, bormoq, ketmoq, laufen, yugurmoq, fliehen, uchmoq, uchib ketmoq ma'nosini bildiradi. O'timli fe'llar esa o'zidan keyin gapda akkuzativ obyektni, ya'ni tushum kelishigida turgan so'zni talab qiladi. Agar birinchi fe'limiz machen fe'liga bitta misol aytadigan bo'lsak, er macht die Hausaufgaben. U uyga vazifalarni bajarayapti. Uyga vazifalarni bu yerda tushum kelishigida turibdi. Nemis tilida esa bu akkuzativ obyekt. Ya'ni nimani bajarayapti? Uyga vazifalarni. Ikkinchi misolimizni aytadigan bo'lsak, bu fe'limiz lesen fe'li. Er liest das Buch. U kitobni o'qiyapti. Uchinchi fe'limizga misol aytadigan bo'lsak, Meine Schwester macht die Tür zu. Mening singlim eshikni yopayapti. Mana shunaqa qilib ajratib oldik mana. Nima qaysi fe'llar o'timli fe'llar, qaysi fe'llar o'timsiz fe'llar. Va bundan tashqari yana shunaqa fe'llar borki, u fe'llar ham o'timli, ham o'timsiz fe'llar. Bu fe'llar juda ko'p emas. Oz, juda ozchilikni tashkil qiladi. Masalan, fahren fe'lini oladigan bo'lsak,
Bu fiil ham ötümlü ham ötümsiz fiil. Sizde albatta savol tug'ilishi mümkün. Bu harakat fiili-ku. Farin yani maşinada bormoq, bir joyga ketmoq ma'nosini bildiradi. Bu qanaqa qilib ötümlü fiil bo'lishi mümkün desiz, bu yerda siz maşinani bir joydan ikkinchi joyga ko'chirib qo'yishingiz mümkün. Masalan, ich fahre das Auto in die Garage. Men maşinani garajning ichiga qo'yyapman. Yani ne mana siz garajni ichiga haydayapsiz yoki o'tkazib qo'yyapsiz yoki uni bir joydan ikkinchi joyga ko'chiryapsiz. Mashinani bu yerda o'sha akkuzativ obyekt bizning gapimizda das Auto so'zi. Ich fahre das Auto in die Garage. Endi bu fe'llarimizga bizning mavzumuzda hali o'tmagan bo'lsak-da sizga bir perfect da va passivda gap tuzib ko'rsataman. Mana bu yerda aktiv va passiv fe'lning aniqlik va majhullik nisbatiga va bundan tashqari fe'lning o'tgan zamon shakli, ya'ni perfectga gaplar tuzilgan. Bu gaplarni nimaga bu yerga yozdingiz deb savol beradigan bo'lsangiz, bu misollar bizga mana shu bugungi mavzumiz o'timli va o'timsiz fe'llarni biz nima uchun bir-biridan ajratib olishimiz kerak, ya'ni qoida bo'yicha yaxshi tushunib olishimiz uchun mana shu misollar bizga yordam beradi. Qachon biz perfektda o'timli fe'llarni, qachon biz perfektda o'timsiz fe'llarni qo'llaymiz va bundan tashqari aktivda qaysi fe'llar qo'llaniladi, passivda qaysi fe'llar qo'llaniladi. Mana shuni bizga yaxshi tushunib olishimiz uchun bu misollar bizga yordam berish vazifasini bajaradi. Masalan, birinchi misolimiz presentda gap tuzilgan, ya'ni fe'lni hozirgi zamon shaklida ich lese das Buch. Ya'ni bu gap aktivda turibdi, men kitobni o'qiyapman. Bu yerda akkuzativ obyekt das Buch. Nimaga biz mana shu o'timli va o'timsiz fe'llarda o'rganayotganimizda o'timli fe'llarni doim mana shu akkuzativ obyekt bilan bog'layapmiz? Chunki aktivda turgan gapning akkuzativ obyekti passivda gapning egasi bo'ladi va gapning birinchi darajali bo'lagi bo'lib gapning boshida turadi. Shuning uchun ham biz bu akkuzativ obyekt deb o'timli fe'llarda takror aytyapmiz. Masalan, hozirgi zamonda aktivda mana shu gapni aytadigan bo'lsak, ich lese das Buch, men kitobni o'qiyapman. Agar bu gapni passivda aytadigan bo'lsak, akkuzativ obyektni gapni oldiga chiqarib, das Buch wird von mir gelesen yoki von mirni umuman olib tashlab, das Buch wird gelesen, kitob o'qilyapti deb ham aktivdan passiv tuzishingiz mumkin. Aktivda biz o'timli va o'timsiz fe'llarni ishlatishimiz mumkin. Masalan, ich lese das Buch yoki ich laufe heute 2 km. Qoida bo'yicha passivda faqat o'timli fe'llar ishlatiladi. Masalan, lesen, schreiben, übersetzen fe'llari ishlatiladi. Endi perfektga keladigan bo'lsak, bu perfekt fe'lning o'tgan zamon shakli. Bu yerdagi misolimizda ich habe das Buch gelesen. Bu o'tgan zamon shakli. Bu yerda mana shu lesen fe'lini orqasiga qaraydigan bo'lsak, o'zimiz foydalanayotgan lug'atda lesen fe'lini orqasida shu vt turibdi, ya'ni bu transitive verb. Shu vt turgan bo'lsa, bu fe'l har doim haben bilan keladi. Shuning uchun perfektda biz o'timli fe'llarni har doim haben bilan ishlatamiz. Masalan, ich habe diesen Brief gelesen. Men bu xatni o'qidim. Yoki Er hat den Brief geschickt. U xatni
jo'natib yubordi. Endi harakat fe'llari laufen, kommen, fahren, gehen fe'llarini qaraydigan bo'lsak, bu fe'llar perfektda asosan sein bilan yasaladi. Chunki bu fe'llarni orqasiga qaraydigan bo'lsak, lug'atda bu fe'llarni orqasidan keyin ve turibdi. Bu bizda intransitive verb, ya'ni o'timsiz fe'lni bildiradi. Shuning uchun ham biz perfect zaman shaklida laufen, gehen, fahren, springen, fliegen fe'llarini har doim sein bilan yasaymiz. Bu yerdagi misolimizda Ich bin heute 2 Kilometer gelaufen. Mana shu orqali biz qachon perfektda haben bilan ishlatamiz, qachon biz perfektda sein bilan ishlatilishini ajratib olamiz. Unda bo'lmasam sizlarga men sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Keyingi darsimizgacha qoidalarimizni o'rganib boring. Bundan keyingi mavzumiz fe'lning preteritum, ya'ni imperfect shakli, o'tgan zaman hikoya formasini o'tamiz. Keyingi mavzumuzgacha sog'-salomat bo'lib qoling deb sizga omonlik tilab qolaman.